Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. 32 talik torakslarimiz обзор da davom etamiz. Обзор ni boshlashdan oldin har doimgidek eslatadigan gaplarimiz: videoga like, videoga комментарий, kanalimizga подписка, telefon raqamlarimiz 97 628 88 08. Bemalol aloqaga chiqib ma'lumot olishlaring mumkin. Qani, unda ketdik, обзор ini boshlaymiz. Ko'rishlar mumkin. Bu gulimiz piyolasi салатница si dumaloq chiqadi. Xompal firmasi kosasi. Piyola 6 ta, салатница 4 ta, kosa 6 dona chiqadi 32 talik набор ichida. Choy yoki qaynoq ovqat quyilganda yorilib ketmaydi, sarg'ayib ketmaydi. Sifatiga garantiya beriladi. Kosasi 6 dona. 6 tarelkasi 6 dona. 7 tarelkasi 6 dona. Osh tovog'i 2 dona, osh tarelkasi va eng главный si choynagi. Xo'p, bu набор imiz narxini 280 ming qilib beramiz. 32 ta to'rakisimizni 280 ming qilib beramiz. Telefon raqamlarimiz 97 628 88 08. Bemalol orqaga chiqib ma'lumot olishlar mumkin. Videoga like, videoga комментарий, kanalimizga подписка. Rahmat. Sog' salomat bo'linglar.